akalar biram biram katta korporatsiyalarda prezidentlari bor. Biram biram katta bir konsernlarda xo'jayinlari bor. Yetmaydi shularga. Agarchi o'sha bosib qo'ygan pulini nondonida yeganida qog'ozini u sarf qilib bas tugamas edi. Lekin nimaga yetmaydi ularga? Alloh payg'ambarimiz aytib qo'yapti Qur'on bergan ta'lim bilan. Chunki uni g'ami nima edi? Muncha bo'lsa yetardiz. Bo'ydoqchilikda. Bitta mashina bo'lardi. Bitta mashina bo'lsa bo'ldi. Bo'lganlar qo'l ko'tarmanglar. Yetdimi? Yetmadi. 20 ta dediz, yetdim, yetmaydi chunki payg'ambarimiz aytib qo'yapti bu hayotning formulasini, agar aytish mumkin bo'lsa. Agar g'aming dunyo bo'lsa hech qachon boy bo'lmaysan. Chunki doim nima qilaveradi?